O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Rayhon Ganiyeva hamda O'zbekistonning eng zo'r boshlovchi Farhod aka Alimovning farzandlari ofitsiant bo'lib ishlaydi. Ikkinchi adresga yuraveraman endi. Aeroport samolyotda nimadir bo'lgan so'radim o'shani. Endi gapimiz uzilib qoldi. Yaqinda qaytib keldi biz dam olishdan. Shu Istanbuldan qaytayotganimizda ozgina muammo bo'lib qoldi samolyotda. O'zbekiston havo yo'llarini mana pilotiga gap yo'q. Bizga ancha nima deydi? Juda aqlli ish qilib, tez harakat qilib, hamma anaqa muammolar yo'q, yechildi. Endi kislorod bo'lmay qoldi-da, xullas anaqa razgерметизация saloni degan narsa bo'lar ekan. Samolyot ichida. Birinchi marta umrimda ko'rdim samolyotda maska osilib turishini. Chunki men oldin uchgan bo'lsam, faqat anaqalarni stewardessani qo'lida ko'rardim. Qolagan savolingizni beravering deysiz. Hozir chiqqan bola ofitsiant formada bola o'g'lingizmi rostdan? O'zingiz o'g'lingiz. Xuddi shu. Da. Narsada ishga kirib qo'ydim. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Rayhon Ganiyeva hamda O'zbekistonning eng zo'r boshlovchi Farhod aka Alimovning farzandlari ofitsiant bo'lib ishlaydi. U meni katta farzandim. Rayhon unga как o'zini farzandidek qaraydi, lekin bu meni farzandim. Bu meni anaqamda, nima deydi? Men xohlagan narsamni qildim. Chunki bola endi mana hozir 17 ga kirdi, ozgina pulni mazasini bilish kerak. Masalan, qanaqa qilib topishi, ada pul bering deyish kerak emas deb borib o'shani o'zi ishlab ko'rish kerak. Shu sharoitda ofitsiant bo'lib ishlaydi. Ofitsiant ishlayapti. Bir ikkita og'aynilarim aytdi, "Voy, uyalmaysanmi? Yo'q, dedim, aytdim. Nimasdan uyalaman?" Biz ham shunaqa boshlaganmiz yoshligimizda. 93-yilda men ham ofitsiant bo'lganman. Taksisdan bo'lib ishlaganman deysiz, haligida. Okay. O'qiyotgan paytimda ham shu ofitsiant bo'lib, keyin o'tdan keyin DJ bo'lib, keyin bir narsalar bo'lib, keyin xullas suxannon bo'lib, o'sha 2008-yildan beri как ведущий ishlayman. Mercedesda ko'rdim. Mahallada Mercedes edi. Mercedes, qora Mercedes. Yuradilar Rayhon Mercedesda. Meniki Zikr. Esingizda bo'lsa men bir oy oldin yozgandim, aka. Diqqatni kunlaringiz, mashina haydamagan kuningiz aloqaga chiqsa bu joyga olib borib kelaman, bahonada video qilib olaman deganim esingizda bo'lsa. Kamida bir oydan nihoyat mana o'tirdi-yu mashinaga olib. To'xtamasdan to'ylar bo'lib ketdingiz-da, shunga deb har kuni to'ylagan. To'ylar bo'lsin. O'zi ko'proq imini Yevropaga ko'proq borasiz, aka o'zi. O'zim ukamni ham o'g'li o'sha yerda o'qiydi. Barselonada o'shanga bahona borib, u ham ko'rib keladi, o'sha biz ham aylanib kelaveramiz. Barselonani yaxshi ko'raman. Men o'zim ham umuman Barselona futbol komandasining anaqasiman. Даже men bitta mana sizdan men Xunjining nimasi yoqqan menga, o'sha uyimizda shunaqa bordi. O'g'limiz olib beradi, bolalar olib beradi. Ko'rasizmi, issiq sovuqladigan joylarni ko'rasizmi? Temperatura low yozgan joylar. O'sha ham Barselona ranglarida. Siniy granat ko'rasizmi? Mana shunaqa rang, xuddi shunaqa rang bo'ladi. Bugun Realga o'tkazib qo'yaman, aka. Realga balet qilaman просто. Mayli, endi Realga ham omad tilaymiz. Hali biz yuturmaymiz. Albatta. Biz ham ancha yutganmiz endi dam olyapti. Ya bilaman, ko'p titullar bor, ko'p titul. Juda ham. Har yili Liga Chempionatini olaversa ham, endi Barsa endi nechanchi yil 10 yil oldin olgan edi, masalan 15 yil oldin olganmi Liga Chempionatini eslolmayman. Siz ham eslanmasangiz kerak. Hadeb olaversa ham endi men zerikib qolargandim. Shuning uchun avval Pererif. To'g'ri, agar milliard puling bo'lsa-da, zo'r o'yinchilarni sotib olib maza o'ynasang osonroq. O'zing yetishtirib, har bitta o'yinchini yetishtirib, masalan o'ynagan bo'lsa bitta Lewandowski bilan Ter Stegen o'ynagan bo'lsa, qo'ygan hammasi bizning shkola ko'plari. Sborni o'ynayotganda. Почти hammasi Barsa o'yinchilari. Nimaga? Reallikda nechta o'yinchi o'ynadi? Qara sborni o'ynaganda. Esimda yo'q.